Assalomu alaykum. Hurmatli meni kuzatuvchilarim, yaxshimisizlar? Men xullas ish boshlashdan oldin sizlarga bitta video qilib maslahatinglar bilmoqchiman. Xullas, endi meni auditoriyam ko'proq erkaklar, kuzatuvchilarim ham erkak kishilar. Ustachilikdan ma'lumoti bor insonlar. Mana sinig'ish. Endi bu turlari bor, bu turlarni ajratib qo'yaman-da. Mana unga o'xshagan yarimtali mayda-chuda yaramaydigan g'ishlar bor-ku. Mana bunaqa g'ishlar. Shularni mana hammomga deb mana yerda joy ajratilgan mana. Nima deydi? 2 metrli qilib hammomga deb tashlangan joy bor. Shunga o'rtoqlar tashlab yuborsam bo'ladimi o'sha mayda sinig'ishlarni? Shu hammomga tashlab sinig'ishlar bilan to'ldirib yuborsam bo'ladimi? Masalan, baribir tagi bunday sement qilib tekis tashga qilinadi-ku. Shunga nima deysizlar? O'zingizlar fikringlarni yozib yuboringlar-chi. Men hozir ish boshladim. Xullas o'sha sinig'ishlarini shu hammomimga tashlab hammomni to'ldiray deb shuni plan qilib turibman. Sizlar nima deysizlar? Mana g'ishlar, mayda-chuyda sinig'ishlarni kuzda endi mana zal to'ldirib yuboriladi deb zalimga nima qilinadi? Zalni to'ldirish uchun bir bilmayman 10 tami, 20 tami mashinada qum kerak bo'lsa kerak. Bu zalda undan ko'ra pol qilib yuborilgan yaxshimi? Mana zalim. Endi 2 metrli zal. Mana xonalari. Bir kun uyingizni ko'rsating deb. Mana uyni tepasiga shu cho'rni qoqilgan bo'yicha tomni qoqib chiqib ketishgan. To'sin tashalgan, cho'rni qoqilgan, shu bo'yicha chiqib ketilgan. Mana. Endi shuni tepasiga qamish bosib rasvo qilish kerak. O'rtoqlar, o'zingizlar fikringlar yozinglar. Men uchun muhim. O'zingizlar ehtiyot qilinglar.